Nega Zufarmax deganimni, bolalar, videoni обложка sidan ko'rishinglar mumkin. Bugun biz Factory'da obunachilarimiz bilan birgalikda emotsiyalar jangi o'tkazdik va men yutganlarga 300 алмаз, 100 алмаз qilib, короче, prizlardan berdim. Hayitlik uchun подарка lar qilib berdim, o'rtoqlar. Videomiz ancha qiziqarli bo'lgan, o'rtoqlar. Mana shu videoga like va подписка larni bosib qo'yinglar, chunki men ko'proq video chiqarishim uchun motivatsiya bergan bo'lasizlar, o'rtoqlar. Xo'p, bo'lmasa ko'p cho'zilib o'sirmasdan deb yuboribman, uzr. Ko'p cho'zib o'tirmasdan videoni boshlaymiz, o'rtoqlar. Qani, ketdik. Esdan chiqib qolibdi-yu, yeyishga, ichishga, ishga biron narsa olinglar, o'rtoqlar. Nimaga men duduqlanib qolyapman? Men tushunmayapman, balki. Qani, ketdik. O'rtoqlar, qisqacha reklama. Ko'pchilikka алмаз kerak, lekin qayerdan eng ishonchli va tezkor, menga tez kerak va ishonchli kerak deganlarga man sizlarga o'zim алмаз servisimni tavsiya qilmoqchiman, o'rtoqlar. Zufarmax Org алмаз servisi, ya'ni Telegram kirasizlar, Zufarmax Org deb qidirasizlar yoki kommentariyada yo описание da ham chiqadi, o'rtoqlar. Алмаз xizmatimiz tezkor, ishonchli va halol алмаз servisi, o'rtoqlar. Qani, bo'lmasa videoni boshladik, ketdik. Xo'p, Factoryga tushamiz. Hammanglar esinglarda, Factoryga tushishimiz kerak. Factoryda hozir gazini басовать qilamiz. Gazda bas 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 hardes bas bas qilamiz. O'nlar orqada varvar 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 qilib. Factorygacha ulgursam bo'ldi. Factoryning tepasigacha ulgursam bo'ldi, o'rtoqlar. Chunki nimaga Factoryning tepasini har doim tanlayman, o'rtoqlar? Factoryning tepasida har doim katta joy bor. O, mana hamma tushyapti-ku. Hamma videoga qatnashuvchilar tushyapti, jigarlar, mana ko'rayotganlaridek. Oho! Почти hamma shaqqa tushdi ana. Tepada ham odamlar bor. Okey, kelar. Hamma qator bo'lsin mana bu yoqga. Hamma mana shu yoqqa tekis bo'lamiz. Mana shunday tekis ketinglar, orqamga ketin. Ha, mana men turibman, jigarlar, kelinglar, mana men, mana men. Men manaman. Mana shu yoqqa qator turib olinglar. Mana, poyezd bo'lib ketinglar, poyezd bo'lib turib olinglar, poyezd bo'lib. Mana soqolli mana bola turdi, mana. Mana bola bor. Mana shuni orqasidan turinglar. Mana shu bola orqasidan turinglar. Mana. Молодцы, молодцы. Mana shunaqa, mana shunaqa, mana shunaqa. Ha, ana shunday turib olinglar. Mana shunday turib olinglar. Tekis turib olinglar faqat, tekis turib olinglar. Молодцы. Всё. Joylarda bo'ldi, bo'ldi. Qimirlamanglar. Bitta-bitta kelaman oldinglarga, bitta-bitta kelaman oldinglarga. Okey, men qizdan boshlayman, o'rtoqlar. Mana qizdan уже emotsiya qilishni boshlayman. Men emotsiya qilaman, xuddi shundan qilish kerak bo'ladi. Qani, birinchi emotsiyamni ishlatdim. Bormi shunaqa emotsiyangiz? Xo'p, yo'q ekan. Bu qizchada yo'q ekan bunaqa emotsiyasi. Xo'p. Ikkinchi игрок imizga kelamiz. Ikkinchi игрок imizga давайте mana bu emotsiyani qilamiz. O, bor ekan. Bo'ldi, chekkaga o'ting ana yoqqa. Yoqqa chekkaga o'ting. Всё. Qani? Xo'p, bu sizga hozir sizga mana bu emotsiyani qilamiz. Xo'p, bormi shunaqa emotsiyangiz? Yo'q, ha, bunaqa emotsiyangiz. Всё, ketdi, o'ldi. Qani, endi siz sariq kiyimdagi shu joyingizda turing. Xo'p, sariq kiyimdagiga qanaqa emotsiya qilamiz ekan? Mana, сердечко bormi? Сердечко bormi? Qani, emotsiya qiling, любой bitta emotsiya qiling, любой bitta emotsiya qiling. Demak, yo'q ekan, jigarlar. Xo'p, bitta emotsiyasi yo'q ekan. Qani, pushti rang kiyimdagiga qilamiz. Qani, shunaqa emotsiyangiz bormi, jigarim? Xo'p, bu kishiga yo'q, bunaqa emotsiyasi yo'q ekan. Tushunarli. Xo'p, ketdi. Keyingi ishtirokchimiz bu kishi ekan. Okey, bu ishtirokchimizga nima qilamiz? Bu ishtirokchimiz mana bitta o'ynab beramiz. Xuddi shunaqa emotsiyasi bormi, yo'qmi, tekshirib ko'ramiz. Yo'q, yo'q ekan. Bu bolada ham yo'q ekan menimcha. Yo'q, bu bolada ham yo'q ekan. Всё, ketdi. Mana ikkinchi, mana bu ishtirokchimiz. Hozircha bir kishi nariyoqqa o'tdi, o'rtoqlar. Hozircha bir kishi почти yutdi. Qani, mana emotsiyani yana takrorlaymiz. Kulguli emotsiyangiz yo'qmi? Yo'q ekan. Ketdi, minus. Qani, ayiqcha! Ayiqcha, judayam shu bola cho'ta yaxshi ko'rinyapti. Qani, bu bolaga bunaqa qilamiz. Qani, bu emotsiyamizdan. Xo'p, bormi? Og'riq bormi? Yo'q, og'riq. Og'riq yo'q ekan, jigarim sizda. Og'riq yo'q ekan. Xo'p, qani Kakashi mana, Kakashi bor ekan, mana bu bor ekan. Qani? O't yoqqa. Yoqqa o't, yoqqa o't. Hozir otib tashlayman. Xo'p. Qani, siz nariroqqa borib turing, nariroqqa borib turing siz. Siz nariroqqa borib turing. Ha, shunday. Xo'p. Sizga mana bunday qilamiz. Bormi? Bormi kulguli emotsiyangiz? Yo'q ekan bolada ham. Kulguli emotsiyasi yo'q ekan. Xo'p, sizga. Sizga, xo'p, boya qilmagan emotsiyalarimiz bor-ku, qilmagan emotsiyalarimiz. Shulardan qilaylik. Mana. Xo'p. Bormi shundan? Ha, bu yo'q ekan. Tushunarli. Okey, mana bu стенка ni kim qo'ydi? Всё. Ha, qizga bitta emotsiya qilamiz endi. Xo'p, qizga qaysi emotsiya qilamiz yana? Xo'p, qizga mana yurakchani qilaylik, qani yurakchasi bormikan? Yurakcha bormi? Yurakcha yo'q ekan. Tushunarli. E, sen qo'ymanglar. Всё. Sen qo'ymanglar. Qani bu bolaga? Hop. Mana bu олдовский emotsiyamizni qilamiz. Что-то akkaunt олдовский ga o'xshadi. Akkaunt олдовский ga o'xshadi. Qani, bormikan? Hop, yo'qmi? Yo'qmi sizda ham? Minus. Всё. Ketdi. Hop, hozir o'ldirib olay. Ya pastga tushib ketdi-da u. Mayli. Ot tashiyman hozir. Ot tashiyman. Xo'p, qani, xo'p, sizgami? Bo'l, sizga qilamiz. Qani, keling. Xo'p. Mana bu emotsiyadan bormi? Yo'q ekan. Essiz jigarim, essiz. Bu emotsiyadan yo'q ekan sizda. Xo'p, keyingi ishtirokchimiz, qani shashlik yeydigan emotsiyangiz bormi? Ey, qatga! Unaqa emas, unaqa yaxshi emas, unaqa ish. E, siz qatga ketdingiz? Vay! Siz joyingizda turing, ketib qolmang, siz joyingizda turib turing, hozir tugataylik. To'xtang, to'xtang, Kakashi, qani Kakashiga qilib ko'ramiz. Kakashiga qilamiz, Kakashiga qanaqasidan qilamiz? Mana undan qilamiz yana. Bormikan? Yo'qmi, jigar? A, to'xtanglar, mana bundan bor ekan, mana bundan bor ekan. Bo'ldi, bo'ldi. Bu ishtirokchimiz ham qoladi. Kakashi, chekaraga o'tib turing, chekaraga o'tib turing, sizda ham bor ekan. Aha. Bo'ldi. Qani siz? Hop. Mana, bormi? E, mani o'ldirib tashladi. Voy, sichqon, ikki kim edi buni? O'rtoqlar, ko'rib turganlaridek, qanday qilib bilingan u boya birinchi ana o'qigan paytimizda emotsiyasi to'g'ri kelgan bola top 1 ni oldi. Mani o'ldirib ketgan bolani, короче, bu o'ldirib ketdi. Men bu bolani rasmga oldim, skrinshot qilib oldim. U bolaga уже priz beriladi, 100 алмаз beriladi, o'rtoqlar, u bolaga. Hozir yana комната ochamiz, ikkinchi комната mizni qilamiz, ikkinchi urinishimizni qilamiz va men emotsiyalarni o'zgartiraman, o'rtoqlar.